Assalomu alaykum, aziz kanalimiz obunachilari, Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan kuzatib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar, qo'ng'iroqcha va like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi qo'yib borayotgan eng so'nggi modadagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga yangi fasondagi, so'nggi modadagi, ya'ni bu yilgi modadagi bir-biridan chiroyli liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu liboslarimiz qimmat velurdan va tilqi matolardan tikilgan, to'y tantanalarga va bayram oqshomlarga kiyishga mos bo'lgan vechерный liboslardir. Ushbu taqdim etilayotgan kiyim-kechaklar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun opisaniyada Telegram silkamni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasini boshida ham Telegram silkamni joylab boryapman. Ushbu silka orqali kirib, liboslarning razmeri va narxlari bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram sahifalarimni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi liboslarni faqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanallarimizga ham razmer va narxlari bilan joylab boramiz. Bemalol xohlagan sahifangiz orqali kuzatishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magaziningizni reklama qildirish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Ты мог промолчать, ты мог не смотреть, но взгляд твой остался, его не стереть. Не говори люблю, не смотри просто так. Каждый взгляд оставляет след на века. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.